Assalomu alaykum. Bugun kecha qo'limga bir maqola tushib qoldi. O'sha maqolani sizga o'qib bermoqchiman. Va o'qirkan diqqatliroq bo'lishingizni iltimos qilaman. Tushunchalarni o'nglash sari. Birinchi qism. Uy-joy ta'mirga muhtoj bo'lgani kabi ong idrok ham ta'mirga muhtoj. Hasta tan uchun muolaja zarur bo'lganidek, hasta ong uchun ham muolaja zarur. Insonning hayot tarzi, yurish-turishi, ibodati, odamlar bilan muomalasi, dunyo va oxiratga nisbatan qarashlarining to'g'ri yo noto'g'riligi, keng yo torligi ong idrokka bog'liq. İnsan miyadagi tushuncha va tasavvurga asoslanib yashaydi. Shunga ko'ra ibodat qiladi. Atrof muhitga munosabat, odamlarga muomala ham shunga ko'ra bo'ladi. Aql, ong, idrokning inson hayotida tutgan o'rni beqiyos. Iymon bilan kufrni ajratish uchun aql, ong, idrok salomat bo'lish kerak. Tavhid bilan shirkni, haqiqat bilan xurofotni Taat bilen masiyatni, sünnet bilen bid'atni, hasanat bilen sayyatni, zavolga mahkum dünya bilen mangu ahiret farkını, gozal xulq bilen tuban xulqni, ahlak bilen ahlaksızlikni, fazilet bilen razalatni, sadakat bilen hiyanatni, halol bilan haromni, do'st bilan dushmanni, yaxshi bilan yomonni, sodiq bilan kozibni, foyda bilan ziyonni, samimiyat bilan soxtalikni, oq bilan qorani va umuman hayotdagi ziddiyatli narsalarning farqini bilishda, bir-biridan ajrata olishda asosan ong idrok asosiy xizmatni bajaradi. Hidoyat va zalolatni tanlashda Saodat yo shahovat yo'lidan yurishda insonga aql, ong, idrok yo'lboshchilik qiladi. Qo'l oyoqda ixtiyor yo'q, u bor yo'g'i mute bir xizmatkor xolos. Yo'l esa ikki xil. Hidoyat va zalolat. Har ikki yo'lni Alloh Qur'onda balandlikka o'xshatgan. Biz uni ikki baland yo'lga, yaxshilik va yomonlik yo'liga yo'llab qo'ydik. Balad surasi 10-oyat. Biz unga hidoyat va zalolat, saodat va shaqovat yo'lini bayon etib ko'rsatdik. Xoh shukr qiluvchi musulmon bo'lsin, xoh ko'rinmak kofir bo'lsin. Inson surasi 3-oyat. To'g'ri yo'lni tanlashda aqlning o'rni kattaligida shubha yo'q. Shuning uchun jahannamga uloqtirilgan kofirlar afsus nadomat chekib, agar biz payg'ambar so'zlarini tinglab, aqlimizni ishlatganimizda edi, do'zax egalaridan bo'lmas edik, dedilar. Ong idrok va misol ko'chat. Uni vaqtida suv bilan sug'orib, yaxshi parvarish etilsa, ko'kka bo'y cho'zib kattayadi. Kun kelib hosil beradi. Sug'orilmasa qurib qoladi. Suv o'rniga mag'zava quyilsa yoki kerosin, benzin quyilsa-chi? Unda nimalar ro'y berishi mumkin? Bu holda ham navnihol quriydi. Qurigan navnihol na mevali daraxtlar safiga qo'shiladi, na yog'och va na o'tinlardan hisoblanadi. Keraksiz ortiqcha dahmazaga aylanadi. Xuddi shunga o'xshash aql, ong, idrok ham sof aqida, to'g'ri bilim, foydali fanlar bilan sug'orilsa, o'sadi, rivojlanadi. Kun kelib hosil beradi. Vaqtida to'g'ri manbadan sug'orilmasa, o'smaydi, aksincha zaharlanadi, qurib qaqshab qoladi. Ijtimoiy tarmoqlardagi ayrim pointar-sointar maqolalar U maqolalarga yozilgan poyma-poy sharh, izoh, fikr-mulohazalar, odamlarning bir-biriga g'ayri-islomiy munosabati, g'ayri-insoniy muomalasi
Müslümanlarning bir-biriga nisbatan keskin dag'al munosabati, baxtli hayotga xalaqit beruvchi negativ o'y-fikrlarning ko'paygani ong idrokning ta'mirga muhtojligidan darak beradi. Nuragan idroklar, dahanaki janglar, dini va dunyoviy bilimlarning sayozligi ancha sezilarli darajadaligini ko'rsatmoqda. Din ham, dunyo ham nochor holda. Dunyoniki bir amallab o'tkazarmiz. Qoqinib, yiqilib, chalib, chalinib, urib, urilib, talashib, tortishib, goh cho'qqiga chiqib, goh choqqa qulab, boshni necha bor devorga do'qillatib urib, kech bo'lsa ham ko'zimiz ochilar, ish qilib bir amallab kunimizni ko'ramiz. Ammo oxirat nima bo'ladi? Oxirat. Oxiratga ham ana shunday noto'g'ri tushunchalar bilan ketiladimi? Qalbaki pul bir joyda o'tsa, boshqa bir joyda o'tmaydi. Shuningdek, qalbaki din ham bu dunyoda o'tsa-da, qiyomatda o'tmaydi. Qiyomatda banda mana hozir toat ibodatlarimning namoz, roza, zakot, haj, umra, hayr-i ihson kabi amali solihlarimning ajr mukofotini olaman, jannatda javlon uraman deb turgan paytda barnagoh umidlari chilparchim bo'lib jannatga emas, jahannamga giriftor bo'ladi. Amallarda ixlos yo'q. Ibodatlar sunnatga muvofiq emas. Ezgu amallarni riyo go'yo kerosin sepilgan olovdek yoqib kulini ko'kka sovurgan. Xayr ihsonlarni minnat xuddi ko'chat ostiga quyilgan benzin kabi quritgan. Ixlos bilan qilingan ozgina amali solihni g'ibat, tuhmat toshidan jarohatlangan odamlarga bo'lib berilgan. Xullas, u sho'rlik yorug' dunyoda hech qanday amal qilmagandek quruq qo'l bilan so'ppayib qoladi. Shuning uchun seryak musulmon o'ziga o'zi savol bersin. To'g'ri javob izlasin. Din haqida tushuncham qanday? Qur'on va hadisga asoslanganmi? Iymon e'tiqod to'g'risidagi fikrlarim qanaqa? Qur'on va sunnatdan olinganmi? Ibodat borasidagi tasavvurimchi? Axloq odobim yuksak darajadami yoki past darajadami? Musulmonlarga muomalam Qur'on va sunnat vasflagandaymi yoki Qur'on va sunnatga zidmi? So'zlashish uslubim islomiymi? Jahiliymi? İslam dinidagi birodarlik, akukalik tushunchalari zihnimda qanday shakllangan? Mol, mulk, boylik va faqirlik borasida nima bilaman? Bu boradagi tushunchalarim oyat va hadisga muvofiqmi? Shu va shunga o'xshash savollarga javob topib, diniy va dunyoviy tushunchalarimizni to'g'rilashimiz darkor. Ko'chat suv bilan sug'oriladi, aql ong esa Qur'on oyatlari va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'g'itlari bilan sug'oriladi. Dunyoviy bilimlar aqlli donishmand olimlarning ma'naviy boyligi hisoblanmish ilmiy kitoblar bilan boyitiladi. Tushunchalarimiz ichida isloh talab jihatlar juda ko'p. Jumladan aqida, fiqh, bay, oldi-sotdi, meros, makorimul axloq, musulmonning musulmonga muomalasi, kofirga muomalasi, muxoliflarga muomala va munosabati va bundan boshqa ko'p asosiy muhim nuqtalardagi tushunchalar isloh talabdir. Kelinglar, hozir shu nuqtalar ichida islomiy birodarlikka oid tushunchalarimizni tilqishdan mo'ralab qaraymiz. Ongimiz Qur'on oyatlari bilan sug'orilganmi yoki boshqa manbadan suv ichganmi? Buni hammaning o'zi bir sinab ko'rsin. Oyat va mavhuma bilan o'zining tushunchalarini solishtirsin.
musulmonlarga nisbatan muomalasiga bir qarab qo'ysin. Rabb taoloning quyidagi oyatini diqqat bilan o'qing. Alloh mushriklar, butparastlar haqida tongla qiyomat qadar o'qiladigan oyat nozil qilib, agar ular tavba qilsa, namoz o'qishsa va zakot berishsa bas, ular sizlarning dindagi birodaringizdirlar. Biz oyatlarimizni bilimdon qavmlarga batafsil bayon qilamiz. Tavba surasi 11-oyat. Demak, kufrdan chiqib islomni qabul qilgan, Allohning haqqini ado etib namoz o'qigan, zimmasidagi moliyaviy haqni o'tab zakot chiqargan kishi Alloh amri bilan musulmonlarga dindosh birodarlardir. Savol: Shirk va kufrdan tavba qilib islomga kirgan, namoz o'qigan, zakot bergan, ya'ni dinda 3ta buyuk amalni bajargan mu'minni biz Alloh aytganidek dindosh birodarim deya olamizmi? Yoki faqat o'zimizning jamoamizdagi kishini birodar bilamizmi? 21-asr musulmoni bilan asri saodatdagi musulmonning tasavvurini solishtirish uchun tarixiy mashhur bir voqeani eslamoqchiman. Ushbu voqeani do'stlar maqolaning ikkinchi qismida tinglaymiz. Tarixiy bu voqea deb yana yozadi muallif Jalol Ibrohim. Tarixiy bu voqeada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam jonlariga suiqasd iborat lavha bor. Shuning uchun ikkinchi qismda olamga rahmat bo'lib yuborilgan zotga nisbatan suiqasd haqida ham qisqa so'z ketadi deb ma'lumot beryaptilar. Ikkinchi qism Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga uyushtirilgan suiqasdlar deb nomlanadi. Uni biz keyingi uchrashuvimizda albatta sizga o'qib eshittiramiz. Eslatib o'taman, maqola muallifi Jalol Ibrohim.